Neler yazsam, nima yazsam men, dertlerimni tukup sochsam men, işi aklıya dilim açsam men, aşık dertge malham bolsam men, muhabbetten hasret kılgenge, kalbim tuşa payandaz etsam men, aşık kalbi mahzun bolmasın, dertler çekip tünler bedar bolmasın, muhabbetten azar çekkenge, armon gulim qo'lga olsa, dilim vayron bo'lmasin. Ishq ahliga oshkordir dilim, oshiq qalbga hamrohdir ko'nglim. Oshiq laziz, dardlaring yozding. Ishq ahliga ko'nglingni ochding. Sherda ruhiyat bilan hikmat bo'lmasa, u sher hisoblanmaydi. Dar haqiqat, bayonnomada bayon qiladigan oppoqqina qog'ozlarda to'r qator misralarimizni ruhiyati sezilmasa, hikmat sezilmasa, u insonlar qalbiga hech qachon yetib bormaydi deyishadi. Darhaqiqat, bugun biz mana shunday she'riyatni sog'ingan, she'rni sog'ingan ijodkorlarimizni xursand qiladigan yangilik bilan Qashqadaryo viloyati Kitob tumaniga tashrif buyurdik. Kitob tumanida yashab ijod qilayotgan yosh ijodkorimiz Lazizbek Shoymatovning xonadonlariga boramiz va ularni she'rlardan birgalikda bahramand bo'lib qolamiz. Eng chiroyli taassurotlar bilan, eng go'zal hodisalarni hammasini biz sizga batafsil yoritishga harakat qilib qolamiz. Avvalo, bizni kuzatayotganlar, bizni tinglayotganlar, bizni tomosha qilayotganlarga dildan assalomu alaykum deyman. Siz Alisher Ahmedov YouTube kanalini tomosha qilar ekansiz, video avvalda like tugmasini bosing va bizga obuna bo'lishni aslo unutmang deb qolamiz. Vohamizda Qashqadaryo viloyatida yashab ijod qilayotgan yosh ijodkorlarni, shoirlarni, san'atkorlarni, xullas musavvirlarni, san'at sohasida qanaqangi chiroyli ijod qilayotgan yosh ijodkorlar bo'lsa, hammasini biz ularni taklif etib qolamiz. Biz sizni xonadoningizga boramiz va ijod namunalaringizni o'zgalarga tanishtirib qolamiz. Bizni kuzatishda davom etasiz. Hali eng chiroyli hodisalar oldinda deb o'ylaymiz. Bizni qarshi olsin Lazizjon Shoymatovning xonadonlari va ularning o'zlari. Unda marhamat, ketdik, davom etamiz. Yuqorida va'da qilganimizdek, yosh shoirimiz Lazizjon akamizni xonadonlariga tashrif buyurdik. Laziz aka! Xohlasa, va'da qilingandek, Laziz akamizni xonadonlariga tashrif buyurdik. Aziz insonlarimiz, hammamiz yolg'iz qolganimizda albatta shoirlarni, she'rlarini o'zimizcha yod olamiz va yaqinlar, davralar bo'lgan chog'ida ana shu she'rlardan chiroyli qilib o'qib berishga harakat qilamiz. Unda men ham ana shunaqangi bir ilhom kelish uchun hammaga manzur bo'ladigan bitta chiroyli she'rni sizlarga ta'kidlab o'taman. Mulki borliq ichra bir mahal, ko'rsizgina olam yaralgan, bermoq uchun dunyoga sayqal, olam qaro odam yaralgan. Shundan beri inson tinmayin, shu yer uzra ter to'kar hamon. Yerni go'zal qilgani sayin, go'zal bo'lar o'zi ham inson. Go'zal yurtimizda istiqomat qilayotgan shoirimiz Abdulaziz Shoymatov xonadonlariga tashrif buyurdik. Assalomu alaykum. Lazizjon aka, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Omonmisiz? Kayfiyatlar? O'z yaxshimisiz? Tinchginamisiz? Omonmisiz? Ijodlar bilan charchamayapsizmi akajon? Yaxshi, rahmat. Mana tashrif buyurdik, biz bilan qo'ng'iroqlashdingiz va va'daga vafo qilgan holatda biz sizning xonadoningizga tashrif buyurib, bugun ijod haqida so'zlashamiz, ijod haqida gaplashamiz va birgalikda o'zingiz boshlasangiz. Lazizjon aka, bu Qashqadaryo viloyati Kitob tumani qaysi qishloqda? Ochamayda qishlog'ida. Ochamayda. Nurafshon mahallasi Ochamayda qishlog'ida. Ochamayda qishlog'i Nurafshon mahallasida yashaysiz, hozirgi kunda ijod qilib kelyapsiz. To'g'rimi? Farzandlardan nechta? Farzandlardan bir bu bir ikkita qizimiz bor. Demakki, davlatli, badavlatli inson ekansiz. Aka, yuring bir hovlilaringizni aylansak, chunki mana qarang, toza havoda Kitob tumaniga tashrif buyurganimizda,
Top tumanı, obhalarını kuramız. Bu bog'dorchilikka ham, dehqonchilikka ham, shoirlikdan tashqari qiziqar ekansiz, to'g'rimi? Shunday. Albatta, Kitob tumanida hunarmandlar ko'p. Shunday. O'z ustasini mahoratli insonlari ko'p. Bog'dorchilik bilan tanilgan. Albatta, Varganzaga borsak, uzumini yaxshi ko'rishadi. Anorini. Uzumi, anori deyishadi. Bu qishloq albatta mana zaldorlar bilan mashhurmi deyman-da, zaldorlarni qarang. Men ko'rmadim. Buni qaranglar, azizlarimiz. Buni qarang, hosillarni qarang. Hosillari ko'pligidan shunaqangi bir hosillar ko'pligidan quyg'os bo'lib yerlarga to'kilyapti. Haqiqatda dehqonchilik zo'r bo'pti, aka. Alloh yaxshi hosilni berdi, ish qilib mo'l-ko'l bo'ldi. O'zimiz kitobda o'zimizni joyimiz ish qilib hamma narsa bo'ldi. Xudo yaxshi ko'rgan nima joylarda? Havari joylar. Endi Lazijon aka ijod haqida to'xtalsak, o'zi shoir odam. Ne? Siz uchun ijod keladigan vaqt, ijod keladigan masofa qaysi vaqt bo'ladi? Ijodimiz mana bir narsadan hayotdan ta'sirlansak, bir narsadan ko'rsak, suhbat qilsak, insonlar bilan muloqot qilsak, masalan ta'sirlangandan keyin o'zidan ijod keladi. Alloh shuni bergan. Shundan keyin yozamiz biz. Bir suhbatdan, bir narsalar ko'rib, vaziyatdan mulohaza qilib, shundan keyin o'zi avtomatik ijod keladi o'zi. O'zi to'g'ridan-to'g'ri ijod keladi. Keladi, shunda keladi, shundan shu fikr keladi, shu fikr g'oyani tushunmasdan keyin yozamiz narsalarni. O'zi mana bu qarang-da, Lazijon aka mana ilhom kelgan vaqtida birdan oq qog'ozga ko'chirish kerak deydi. Ko'chira olmagan vaqtlaringiz ham bo'lganmi? Bo'lgan, bo'lgan. U vaqtlardan bo'lgan, ish bilan bo'lgan paytimiz, yozimiz biroz hech qurun bir tikanim vaqt bo'ladi. Qop ketgan vaqtlari ham bo'lgan, tikanimda. Lekin 70-80% harakat qilganimizda ko'chirib, shu yozib olib, ijod qilib qolgan davom ettirib yozishga harakat qilganmiz. Davom ettirish kerak. Bundan tashqari yana hozir adashmasam, bu shoirlik sizga bu tug'ma talant bo'lib o'tgan. Bu shoirlik bizga endi ilhomda bu, Xudo bergan inoyat bo'lgan. Yoshlikdan ijod qilib kelasiz, adashmasam. Yoshlikdan shu maktab bitirgan paytimiz, katta yozib-yozib kelamiz. Hobbi sifatida yozib kelamiz. Keyin mana shu shibillar shu ko'proq ijodga e'tibor berdi. Ko'proq e'tibor berdingiz. Hozirgi kunda 100ga yaqin o'zingizning she'rlaringiz bor. Bor, bor. Mualliflik she'rlarim bor 100ga yaqin. Bundan tashqari yana nimalarga qiziqasiz? Bundan tashqari savdo-sotiq bilan shug'ullanamiz. Shu bozorga savdo-sotiq, mayiz, yong'oq bilan shu shug'ullanamiz, optimi bilan qarshiga borib optim beramiz, nimalarga meva-chevalarni topshirib kelasiz. Mevalardan topshiramiz, shu bilan shug'ullanamiz, ijodga ham davom ettiramiz, o'sha qoldirmaymiz, o'sha kelgan nimasiga. Ham ijod ham davom etadi. Ham tadbirkorlik ham davom etadi. Ham ro'zg'or ham obod bo'ladi. Ro'zg'or ham bo'ladi, Allohga shukr. Qarang, qanaqa mevalar ekkansiz? Keling, tomorqaga borsak bo'ladi. Mana pomidorni ekkan ekansiz, akajon. Dam olish maskanlaridan biri. Turistik maskanda. Turistik maskan. Bu yerga albatta havosi tozaligidan, suvi haqiqatda shifobaxshligidan hamma mana shu yerga keladi, dam oladi, bir kun, ikki kun bo'lsa ham butun dunyoni charchoqlarini unutishga harakat qiladi. Bejizga bu yurtda tug'ilmaganingizga, bu yurtda ijod qilmayotganingizga dalolat. Albatta, keling, mana shu suhbatimiz quruq bo'lmasligi uchun Abdulazizjon aka o'zingizni she'riy mualliflik she'rlaringizdan bittagina chiroyli aytib bersangiz aka. Yaxshilik qil. Yaxshilik qil ey inson, yaxshilik qil. Buni bilmasa inson, Alloh bilir shuni bil. Yaxshilik bilan qalbda iymon ortadir, yomonlik bilan qalbing qora bo'ladir. Har ni qilgaysan yaxshi yomon amal, haqning oldida topgaysan o'z qilmishing. Ruh bilan tan bo'lsin desang salomat, halol rizqdan totgaydursan halovat. Rabbim oldida bo'lmay desang malomat. Yaratgandan qo'rq, bu dunyo bejiz yaralmagan, bo'lgan karomat. Tahsinga loyiq, lekin haqiqatan ezgulik haqida, yaxshilik haqida taronam ettirgan she'rlarni eshitib biz hayratda qolyamiz. Albatta, bu she'rlar hali davomli. Bu to'xtab qolmaysiz, hali bizga aytib berasiz. Ko'plab she'rlaringiz bor. She'rlaringiz asosan mana ezgulik haqida, yana nima haqida, vatan haqida,
Vatan haqida, muhabbat haqida? Bor, bor. Vatan haqiga ham bor, ota-ona haqiga ham bor. Asosan dunyo haqlariga ham she'rlarim bor. Dunyoda bo'layotgan nimalar, voqealar, ta'sirlar yozilgan she'rlarim bor o'zimni. Ularni ham Xudo xolasa dars dasturimiz davomida, ko'rsatuv davomida siz aytib berasiz. Bizni tomosha qilayotganlarga siz qaysir ma'noda ma'naviy oziqa berishga harakat qilasiz ana shu she'rlaringiz bilan. Xullas, bu tomorqada ekilgan ekinlar haqida batafsil o'zingiz ma'lumot bering. Makkada ekilganmi deyman akajon? Ha, Makkada ekilgan bergan shu tomorqamizga. Mana gelosdan ekkanmiz aytsa, dehqonchilik yiladi, ortgani sotiladi. Ortgani sotiladi. Ha, ortgani sotiladi. Mana ko'ksiltonlarimiz bor, olmalarimiz bor, ish qilib olmalarimiz, zardorlarimiz bor mana. Xudo xolasa, zaldorini ham, ko'ksiltonni ham, olchilarni ham, giloslarni ham bugun bizani mehmon qilasiz. Nima dedingiz? Xudo xolasa, bizni ko'rsatuvni tomosha qilayotgan insonlarga alo kayfiyatlar yopsin, like tugmasini bosishni aslo unutmang deb qolamiz. Endi keling, bir joyga bir chiroyli qilib o'tiramiz-da, keyin suhbatimizni kelgan joyidan davom ettiramiz. Ko'chamdan o'tasan, yuzlari o'zgachasan. Bir boqib jon olarsan. Jonim meni feruzam, borim meni feruzam. Xayolimni olgansan, yuragimda qolgansan. Go'zallikda tanhosan. Jonim meni feruzam, borim meni feruzam. Ishq kuyini chalgansan. Qalbimdagi navosan, dilimdagi hayosan. Jonim meni feruzam, borim meni feruzam. Kel kel sevgilim bag'rimga o'ynab kulgil yonginamda sevgim aytay men senga jonim jonim meni feruzam borim meni feruzam ishqingda bo'ldim ovora yoningda bo'lib parvona meni qilma endi begona jonim meni feruzam borim meni feruzam Shoir Laziz qalamiga mansub. Amin. Tinchlik, xotirjamligimizni bersin. Hamisha mana shu yaxshi kunlarda ko'rishganimiz rozi bo'lsin. Lazzagamizni ijodlari gullasin, yashnasin. Mana shunday sehrli qo'llari ijod qilishdan hech qachon charchamasin. Doimo yangi she'rlar, yangi ijodlar ularni doimo hayotini, umrini bezagan rozi bo'lsin. Aka xonadoningizga faqatgina bayramona kunlariga, to'ylariga kelish nasib qilsin. Amin. Alloh aka. Rahmat sizlarga. Aka kayfiyatlaringiz? Rahmat. Allohga shukr. Ha, biz mana qarshidan tashrif buyurdik kitob tomoniga. Sizni xonadoningizga tashrif buyurdik. Bugun ochiq suhbat qilamiz aka. Shunday. Bugun yaxshi bir dildan suhbat qilamiz, dangal suhbat qilamiz. Mana kirganimizdan tomorqangizni qaradik. Dehqonchilik bilan shug'ullanasiz. Albatta yigit kishiga 40 xona oz degandek, ham tadbirkorlik, ham tomorqani mehnati, dehqonchilik. Bu ham oilani bu yigitga juda bir katta ta'sir ko'rsatadi, to'g'rimi? Shunday, shunday. Bizlar kitob xalqi ish qilib mehnatkash xalq. Mehnatkash dehqonchiliklarimizdan shu dong taratgan. Mana Varganzani anorlari bor, uzumchilik, bog'dorchilik ish qilib yaxshi rivojlangan bizga. Ish qilib mana yurtimizni ta'minlab turadi. Bizlarda mayizlarimiz, yong'oqlarimiz O'zbekiston bo'ylab ketadi. Butun dunyoga ketadi. O'zan dunyoga ham shu mag'zlarimiz Rossiyaga, Turkiyaga da eksport bo'ladi. Eksport bo'ladi. Mag'zlarimiz bizlar ish qilib bizlar mana shu Qashqadaryoni yong'oq bilan mayizini ta'mi kitob shahar sabz yakka olish uchun uchta joy shu tumanni ta'mini ta'm O'zbekistonga yo'q o'ra ta'm. Haqiqatan har bir yurtda bo'ladigan aziz ne'matni ta'mi o'zgacha. Endi qarang mana 100 ga yaqin she'rlar yozdingiz aka. Mana yaqin kunda avval bolalikdan ijod qilib keldingiz. O'sha o'smirlik vaqtimizda biz ham she'r yozganmiz. Va bu o'smirlikdagi, bolalikdagi havas she'rlar bo'lgan. Qizlarni yaxshi ko'rib qolib dedik-ku, masalan, muhabbatli she'rlar yozganmiz. Kimgadir yoqsa, yoqmasa ham she'r yozganmiz u. Lekin o'z-o'zidan so'nib ketgan. Lekin mana bu she'ringiz, mana bu ijodingiz hali so'nmaganligi bu albatta bu sizni katta yutug'ingiz hisoblanib qoladi. Endi Lazjon aka
Şiir yozganda nimalarga ahamiyat berasiz? Şiir yozganga birinchi o'ringa o'sha yaxshiligida, sofligida, beg'iborligida yozgim keladi. Qalb pokligida bir xalqqa yetkizgim keladi. Insonlarga mana shu narsamdan o'zimni hissiyotlarimni aks ettirgim keladi. Qo'limdan kelgancha. Qo'lingizdagi. Ha, ilhom keladi. Ilhomdan keyin qolganiga o'zimni fikrimni, g'oyalarimni qo'shaman o'shanga keyin. O'zi qaysi mashhur shoirlarimiz, O'zbekiston xalq shoirlari yoki Qashqadaryoning qaysi shoirlarini ijodlarini hurmat qilasiz va ularga havas qilasiz? Men o'zimizni o'tgan shoirlardan Erkin Voqiy deb, Abdulla Oripov, Muhammad Yusuf she'rlarini ko'proq o'qiyman. Ulardan ta'sirlanaman. Yoshlikda shularni o'qib katta bo'lganmiz ham. Hozirgi shoirlarimizdan endi shoirlarimiz ko'p. Hozir mana Ahad Qayimning she'rlari bor, yaxshi yozilgan, ishqilib. O'shandan ham ko'p narsa g'oyala olsa bo'ladi. Lekin inson o'zini o'zi tafakkuri bo'ladi hammani. O'sha ko'nglidagi nima hissiyotlarni aks ettirish kerakda. O'sha o'zini o'ziga xos maktabini o'zi yaratish kerak har bir shoir. Ha, o'ziga yarasha o'sha o'zi ko'ngli o'zi ifodalab berish kerak. O'zini ko'nglinikini ancha maktabini yaratish kerak. Oq va qora she'rlar bo'ladi albatta she'riyatda. Siz ko'pincha mana shu she'r yozganingizda, ijod qilganingizda faqatgina nimalarnidir tasavvur qilib yozasizmi yoki o'z-o'zidan o'z oddigina qilib yozasizmi she'rni? She'rni mana ilhom kelgan paytda ilhomga yozamizda, agar qolgan paytlari ham fikrlaymiz, g'oyalar o'sha narsalarimiz, hissiyotlarimizni tasavvur qilish uchun o'sha narsalarni ko'ngildan, yurakdan chiqarishga harakat qilamiz. Shundan shu she'r paydo bo'ladi. Lekin oddiy holatga oddiy yozib bo'lmaydi bu narsa. Oddiy yozsangiz so'zlaringiz ko'p ham o'xshamay qoladi go'yo kelganga. Ha, demakki yozilgan har bir baytda, har bir she'rda, har bir chiroyli qalam yurg'izgan vaqtida o'sha ijodkorni yuragidagi sehr bo'lmasa, rahmat sizga. Oddiygina qog'ozni bo'yagan to'rtlik hisoblanib qoladi. Oddiy she'r deb qoladi, lekin xalqqa yetib borish kerakda shoirni. Ko'ngliga yetib borish kerak, insonlar ko'ngliga ma'lum foiz yetib borsa, o'shanga xalq o'shanga kun nima qilsa sizni minnatingiz zoyi ketmaganligini bilasiz, his qilasiz. Keling, Abdulaziz aka, lirik chekinish qilamiz. Hozir bizga qaysi she'ringizni o'qib berasiz? Bizga bu qanday dunyo bu azob berar ekan degan she'rimni o'qib beraman. Unda eshitamiz, marhamat. Ayollar yetsa iffatin, yo'qolsa ko'ngil ziynatin, qolmasa sharm hayo. Bu qanday dunyo bu azob berar ekan, or nomus diyonat yo'qolar ekan. Yigit qizg'onmasa o'z yorini, tashlab ketsa dildorini, sog'inmasa dil xummorini. Bu qanday dunyo bu azob berar ekan, or nomus diyonat yo'qolar ekan. Boylar qilmasa saxovat, insonlar o'rtasida yo'qolsa mehr oqibat, do'stlar orasida bo'lmasa sadoqat. Bu qanday dunyo bu azob berar ekan, or nomus diyonat yo'qolar ekan. Vatanni sotsa xoin, o'zini haq deb bilsa doim, el dardini bilmasa qiyomat qoyim. Bu qanday dunyo bu azob berar ekan, or nomus diyonat yo'qolar ekan. Ey aziz, hayotni bilma hazil, oxiratni unutganni oxiri bo'lar zil, har bir amalni o'ylab ko'rda bil. Bu qanday dunyo bu azob berar ekan, or nomus diyonat yo'qolar ekan. Tahsinga loyiq she'rlaringiz. Albatta, o'zingiz yozganingizga biz ham shubha bilan qarayamiz. Lazizjon aka, ochig'i juda ham bir og'riqli nuqtalarga zarba beradigan, hozirgi kunda insonni o'ylantiradigan jabhalardagi juda ham bir zalvorli she'r yozgansiz. Gap bo'lishi mumkin emas, aka. U odamni o'ylantirib qo'yadi. Ana shu she'r yozganingizda, mana shu she'rni qachon yozgansiz, aka? Bu she'rni shu bahorga yozganmiz-a.
Bahar'da. Şübül Bahar'da. May oyları yazıyordu. Oğur ben şiirimle. O etverken şiirimle. Şiirlerinizde bana kol yazmaları varırken kurup çıksayı buladı mı Abdülaziz Ağa? Buladı mı? Olam haqida she'rlaringiz bor ekan. Olam. Bulgan karom. Qaraman, ha, bo'y aytgan. Ha, juda juda. Fasl yoz bilan bahor haqida. Yoz, bahor haqidagi she'rlaringiz ham. Hozir ishq haqligi bormi? Muhabbat haqida ham she'r bormi? Muhabbat haqigami? Bitta ishsa bo'ladimi? Bo'ladi. Muhabbatga oshno qalblar uchun, ha? Lazzaga bir kayfiyatni ko'tara olamiz, ha? İlk yozgan birinchi muhabbat haqiqasi she'rimni aytib beraman sizlarga. Bo'ldi, ayting ishtamiz aka. Bir ko'rib oshiq bo'ldim faqat o'zingizga. Ko'ngil surmay ketdingiz siz uyingizga. Kechalari sizni deya uxla olmadim. Ko'ngil surmay sevganimni ayta olmadim. Ushbu she'rim tongda bitdim sevgilim sizga atab. Aşık laz tüyğularını kalben bilmek sizge fakat. Koyul koyul. Muhabbat hakkındaki şiirlerini işitsek. Ben şimdi hangi çırayla bir tasarlan etti odam. Ozu laziz şair muhabbatı umru devamıda neşte muhabbetke layık görülge. Şimdi muhabbat bu tüyğü kin rok tüyğü de. Şimdi yorga buluşu mümkün muhabbat, ota onaga, bu nimaga, aka ukiga muhabbat buluşu mümkün. Şimdi yorga bugün muhabbat, bu bir madde keladi hayotga, muhabbat, sevgide. Bu qolgan muhabbat bo'lki, o'sha xohish, istak, bu tuyg'ular bo'ladi. Lekin o'sha sevgidan keyin ham o'zaro yashashgandan keyin bir-birini tushunib, o'sha muhabbat sevgi o'sha nimaga hamjihatlikka, bir-birini tushunishga aylanadi keyin. Birga yashalgan muhabbat o'sha sevgi bilan. Agar yurakka qolsa bu armon bo'lib, bu endi bu ilohiy tuyg'u bu. Bu ilohiy tuyg'u Xudo berdi bu narsani, taqdir qilmagandan keyin uni u bir sinov bu narsani. Buni yetish olmaysiz-ki. Armon bo'ldimi? Demak u bu bo'lgicha qoladi. Qoladi, lekin bu ham bir tuyg'u, Alloh qanaqa bir tuyg'u bilan sizni o'sha nima qiladi, ko'nglingizni sinaydi. Yuragingizga sinaydi, o'sha tuyg'uni beradi. Vatanga muhabbat, oilaga muhabbat, yorga muhabbat, hamdagi yaqin do'stlarga muhabbat haqidagi eng katta sizni fikrlaringizni tinglagan chog'imizda shu narsani bildimki, o'zi haqiqiy muhabbat insonni faqatgina mittigina qalb koshonasida bo'ladi. Qalbda bo'ladi. Ana shu qalb koshonasidagi muhabbatga qo'l tekkizmang, so'z tekkizmang deyishadi. Faqatgina o'sha qalb muhabbatni qalbni egasi o'zi bilsa bo'ldi. Shunday. To'g'rimi yo'qmi? Endi Abdulaziz aka, mana keling ijoddan sal chekinib boshqa mavzuda suhbatlashsak. Yoshingiz haqida to'xtalib o'ting endi. Nechinchi yil tug'ilgansiz? Qayerda mana bu tug'ilgan kuningiz, oy kunlaringizni ayting. Qaysi maktabda o'qigansiz? Biz o'sha qaysi kitob rayonini 35-chi G'afir G'ulom maktabini bitirganmiz. 98-chi yil bitirdik. Nechinchi yil o'zimiz hozir 40 yoshga kirdik. 1981-chi yil tavallud o'tganmiz. Kun sanasini aytasizmi? 21 iyulga tavallud o'tganmiz. Nasib bizga Buradan keyin tavallud topgan kuningiz. Xudo xolasa tabriklash niyatimiz ham bor. O'sha vaqt kelgan vaqtida esa omongina diydor ko'rishganimizda. Bundan tashqari tadbirkorlik hamdagi shoirlik. Bundan tashqari o'sha savdo bilan shug'ullanamiz. Shu xalqimizga o'sha kuzdan to mana shu yozga davr, shu mayga davr turishak, mayiz, yong'oq olib shu xalqimizni yetkazamiz savdo bilan shu qarshiga Samarqandga beramiz ballarga savdo sotiqni olishamiz uchun. O'zi oilangizda ota bobolaringizda shoir, she'r yozadigan insonlar yoki tamaddi bo'lgan insonlar bormi? Ota bobomizga
shoir darajasi yo'q, lekin xoniga bo'lib bir amakim, doktor amakim bor edi, hozir qarib qoldilar. Lekin ijod qilib fikrlar keng edi. Hozirgadan hozir 90 dan o'tilayniga qaradilar. 4-5 yil oldin ham shu 200 yil, 100 yillik voqealarni aytib, tasavvur qilib, yo'qsa ijodlarni yozgan narsalarni aytib, fikrlab beradilar-da. Fikrlar juda tiniq, kuchli kallar, xotiralari. Lekin ha shoir bo'lganlari yo'q, lekin shu darajaga ijod o'sha nima qul yozmalarni yozib, bir voqealarni nima qilib aytib beradilar, eslab qolaydilar. Qarang, Lazaga, mana bu shoirlar ko'p-da. O'zimizda, yurtimizda, Qashqadaryo viloyatida, boshqa viloyatlarda ham shoirlar ko'p. Lekin shoirlarning she'rlari yoziladi, juda zo'r she'rlar yoziladi. Lekin o'sha muallif o'sha she'rini ommaga reklama qilmasa, ommaga uni ko'tarib chiqmasa, o'sha she'r she'rligicha kitob javonida qolib ketadi. Siz hozir kunga qadar mana yozyapsiz, ijod qilyapsiz. Endi qisqa vaqt ichida yaqindan kirishdingiz, shiddat bilan kirishdingiz yozishga-da. Kimlar bilan o'rtoqlashdingiz? Kimlarga o'sha she'rlarni tavsiya qildingiz? Qaysi san'atkorlarga kimlar bilan o'rtoqlashdingiz? Hozir o'zimizda do'stimni ukasi Sadullo Badalovga ikkita she'rini berganman. Ikkita she'rini bergan, hali qo'shiq qilganlari yo'q. Qo'shiq qilganlari yo'q, bergan yaqinga. Endi aytib ko'ring, sizga nima qilib, bir nima qiling, xo'p deganlar. Hali qolganligi, hali san'atkorlar bilan muloqot qilganim yo'q. Hali endi boshlaymiz, nasib bo'lsa. O'sha sizning mualliflik she'ringizni mashhur xonanda o'zini qo'shiqlar kompozitsiyasida ijro etganda va mana shu she'ringiz qo'shiq bo'lib yaralib mashhurlikka erishganda sizga o'zgacha bir ilhom kelsa kerak albatta. Yozishga undoq bo'ladi, albatta turtki bo'ladi. Shunday, har bir narsani nimasi bo'lganda, agar rahbarlantirilganda insonga o'sha hamma ishdan ham o'sha rivoj, yuksalish bo'ladi. Yuksalish bo'ladi. Yuksalish bo'ladi, o'sha ijodga ham, ishga ham o'sha yuksalish bo'ladi. O'zini ustiga qayta ishlaydi, mehrini ziyodroq beradi. O'sha boshqa ishlarga nisbatan unga ko'proq vaqt ajrata oladi. Nega aynan qarang, Abdulaziz aka, Lazizjon aka. Mana shu yilni boshidan kirishdingiz she'r yozishga, lekin avvallari kirishmagansiz. Avvallari bu tirikchilik uchun, ro'zg'or uchun yugurganmiz, vaqt bo'lmay e'tibor qilmaganmiz. O'sha kelgan payti yozmaganmiz, harakat qilmaganmiz. Bugun aqqal tirikchilik chopib ro'zg'or hayot uchun o'sha nimalarim bilan muammolarim bilan bo'lib o'sha she'r yozishga vaqt ajrata olmaganmiz. Vaqt ajrata olmaganmiz. Vaqt ajrata olmaganmiz. Vaqt ajrata olmaganmiz. E'tibor qilmaganmiz. Shuni hisobiga qolgan bular. Qolib ketgan. Lekin o'sha vaqtda ham she'r yozib turgansiz, to'g'rimi? Ha, ilhom kelgan payt ozroq-ozroq yozib turganman. Lekin mana bu keyin mana shu qishga dekabr oyidan keyin katta 4-5 kun dam bo'lgandan keyin g'oyalar keldi, ya'ni ijodlar keldi, lekin kirishdim. Keyin ko'proq narsa ilhomlar kela boshladi yozishga. Qarang, she'r yozgandan keyin odamni ko'p qirralar ochiladi deysiz. Sizda ham shu narsa bo'ldimi? Albatta, shu mana shu yozganimdan keyin miyam, fikrlashim ancha o'sdi, o'zimni his qildim insan. Ruhiy yengillik bo'ldi mana shu narsa. Ko'nglingizdagi chiqayotgan narsalaringiz, dardlaringiz, o'sha hayajonlaringiz, tuyg'ularingizni o'sha aks ettirganingizdan xursand bo'ldim. Ruhi yuksalganday bo'ldi odam. Ruhi yuksalganday bo'ldi. Xuddi inson mana to'g'ri ibodat qilgan odam qanchalik o'zini his qiladi o'sha narsani, ruhiy yuksalishini, shu toza, sof tuyg'uni bera olish ham bu bir insonni yuksalishga olib keladi. Albatta, ana shu yuksalishda davom eting. Mana qarang, siz biz bilan bog'landingiz, albatta bundan mana she'r yozyapsiz. Boshqa nashriyotlarga she'ringizni taqdim etdingizmi? She'rlaringizdan? Yo'q, hali taqdim etganim yo'q. Endi bir aka-xonimizdan gurun qiluvdi, shu qarshini nimasiga mayli vaqt ajratsang, olib borib nima qilamiz deb tahririyatga olib borib, she'rlaringizdan namunani ularga ko'rsatib, chop ettirishni ular bilan maslahat qilmadingizmi? Tahririyatga kitob qilmoqchi edim. Kitob qilmoqchi edim.
keyin bular Toshkentga bordilar, Toshkentga bir yo'li hali chiqmagandi, hali tahririyatdan chiqish kerak, ham ancha ishi bor ekan, bir xillarini to'g'irlash kerak dedi, bir xillari yaxshi dedi. Shuni ustiga ishlaymiz dedi, xohlasangiz dedi, xohlasangiz dedi, asta-asta dedi, o'sha bo'layotgan chiqarsangiz dedi, keyin qolganini kitob qilsak bo'ladi dedi. Lekin niyat bor. Yo'q, kitob qilish u boshqa mavzuda. Kitob qilish boshqa mavzu Abdulazizaga. Lekin siz mana shunaqanki, mana 8 taliklar, 4 liklar she'rlaringiz bor-ku. O'shalarni gazetalarda, mahalliy gazetalarga berishga harakat qilmadingizmi? Endi nima qilamizda? O'sha nima qildim? Endi olib keling dedi. Olib keling, olib boramiz dedi. Shuni e'tibor nima qilganim yo'q. Shunga vaqt e'tibor qilganim yo'q. Ha, demak, xudo xolasa bu hozir siz bilan bo'lgan ochiq muloqotimiz, suhbatimiz, intervyuimiz, dangal suhbatimiz albatta mana shu narsaga turtki bo'lsa ajab emas, to'g'rimi? Qanchalik ijodkorga ko'makdosh bo'lsa, qanchalik ijodkorni ijodini yuksaltirsa, ana shu ijodkorga ilhom keladi, rag'batlantiriladi, to'g'rimi? U yana ijod qilishdan, yana mana shunaqangi chiroyli qalam tebratishdan hech qachon charchamaydi. Uni ruhiyati o'zgacha bo'ladi. Shoirlarni dardi boshqacha deyshadi. Shoirlarni nazari boshqacha deyshadi. Dunyoga ko'rish boshqacha bo'ladi-da, qarash, his qilish bo'ladi. Uni ko'nglini, shoirni ko'nglini to'liq tushunish uchun shoir bo'lish kerak. Shoir bo'lish kerak. Shoir bo'lish kattakan ijod bo'lish uchun shoir bo'lish kerak. Hofiz aytishi mumkin. Hofiz aytishi mumkin, zo'r qilib chiqarib bera olishi mumkin, elga yetkaza olishi mumkin. Shoirdan zo'r qilib aytib yo yetkazib, ko'ngli yetkaz, lekin uni dardini tushunish uni shoir bo'lish kerak. Shoir bo'lish kerak haqiqatda. Unda keling, ana shu laziz shoirdan yana bir chiroyli she'rni eshitamiz. Ishqdan yaralgan bu qalbim manim, senga oshiqligim bu dardim manim. Muhabbatim hasratim manim, ayt gülüm hayollaring qay tomon ketdi, yuragim alamdan azob chekdi, tug'ilgan kuningga yubordim gullar, seni deb yozdim dil izhorlar, muhabbatdan ustunmi sen uchun pullar, nahot meni dilimga berding azorlar, el aziz g'am chekma yor visolida, senga ham atalgani bor bu jahon ayvonida, taqdir qilgan qismatdan qochib bo'lmaydi, Robbim bergan sevgidan kechib bo'lmaydi. Olqishlar sizga, olqishlar sizga. Endi Laziz aka, mana bu ijod, mana bu she'rlar, bu vaqtinchami yoki umr boqi yozish harakatida bo'lasizmi endi aka? Kuchimiz yetgancha shu yozishga harakat qilamiz. Buni yozamiz. Ilhom kelgancha o'sha o'zimizni fikrlaganimizcha harakat qilib yozaveramiz buni. Qarang, shoirdan meros qoladigan bu albatta uni chiroyli she'rlari hisoblanib qoladi. Agar ana shu she'rlar xalq bob she'rlar bo'lsa, tezroq ommalashib ketadi. Biz yana sizning she'rlaringiz ommalashish uchun yanada bütün illerge tarqalış için yana bir sizge maslahat bermoqchimiz. Endi albatta buni yaxshi ma'noda qabul qilishingizni xohlab qolamiz. Davra oboradigan boshlovchilarga she'rlaringizni taqdim eting. Keyin yaxshi bir ko'rsatuv qiladigan insonlarga o'zlaringizni she'rlaringizni taqdim eting. Chunki ana shu she'rlaringizni qanchalik xalq ko'proq eshitsa, qanchalik mana shu odamlar sizni she'rlaringizni eshitsa, o'sha she'rlar tezroq ommalashadi va sizni nomingiz ham elga yanada faxrli bo'lib chiqadi. Biz Qashqadaryoda ijod qilayotgan yosh shoir Laziz Shoymatov xonadonida birgalikda suhbatdamiz aziz insonlarimiz. Albatta Lazizjon do'stimizni, akamizni chiroyli she'rlaridan, chiroyli qalamlaridan bitilgan go'zal betakror she'rlaridan birgalikda bahramand bo'lar ekanmiz. Albatta olam olam taassurotlar olmoqdamiz. Nahotki biz o'z yurtimizda yurib mana shunaqangi shoirlarimiz borligini oddiy ko'z bilan ko'ra olmaymiz. To'g'ri, Qashqadaryo viloyatida minglab shoirlar bor.
minglab ijodkorlar bor. Lekin ana shu ijodkorlarni, ana shunday san'atga yaqin bo'lgan, san'atga oshno bo'lgan insonlarni san'atini xalqqa, ellarga, o'zga yurtlarga tarannum etadigan bu albatta bizning kanal Alisher Ahmetov YouTube kanali hisoblanib qoladi. Albatta bizni tomosha qilishda davom etar ekansiz, like tugmasini bosasiz va kommentariyada o'zingiz yoqqan she'rni ham yozib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Endi Lazjon aka mana ustoz shoirlarimizning she'rlarini ustoz shoirlarimizning she'rlarini sevib o'qiyman, yodlayman, ularning ijodiga juda qiziqaman dedingiz. Ana shu she'rlardan, ana shu narsalardan manba olaman, ijod qilaman dedingiz. Lekin qaysi shoirga, qaysi ijodkorga, mashhur O'zbekiston xalq shoirlariga atab she'rlar yozdingizmi? Yo, hali O'zbekiston xalq shoirlari atabali she'r yozadigan niyat bor endi. Nasib bo'lsa shularga atab ham yozamiz. Hali g'oyalar bor, hali bu boshlanishi. Boshlanishi. Nasib bo'lsa hali bundan yaxshiroq she'rlar yozishga, bundan kuchliroq she'rlar chiqarishga ham harakat qilamiz inshaalloh. Qalam qanchalik harakatda bo'lsa, qalam shunchalik sayqallashadi. To'g'rimi yo'qmi? Ijodkor ham shunaqa hisoblanib qoladi. O'zi ko'mirizdagi, sizda haqiqiy ijodingizdagi qahramon shoir kim? Qahramon shoir endi oldingilardan bo'lsa, shu aytganimdek, Erkin Vohidov bilan shu shoirda ko'p ijodga qiziqardim. Hozirgi shoirlardan endi shoirlar ko'p, lekin shular ichidan eng o'zi mashhurrog'i ijodi u Ahad Qayyum. Ahad Qayyum, ha? Demakki Erkin aka Vohidov she'rlarini u kishi juda havas qilasiz, u sizni qahramoningiz va keyingi o'rinda albatta Ahad Qayyum she'rlarini. Ahad Qayyum hisoblanib qoladi. O'zi savollar bilan sizni qiynab qo'ymadingmi? Yo'q, yo'q. Hazilomuz she'rlar yozib turasizmi? Hazilomuz she'rlar bor endi, uni xalqimiz qanday tushunadi? Gapda nimaroq qilib nozikroq qilib aytgansiz. Ha, juda endi qo'porroq chiqib qolishi mumkin-da. Ha, demak hazilomuz she'rlar ham yozib turasiz. Ha, endi go'yiga o'sha turtki bo'lgan bayt bir menda u bitta yarimda chiqib qoladi. Ko'p chiqmaydi-da, endi oz miqdor. Oz miqdor, ha. Chunki u mana bir xil narsa ta'sirlangan payt, o'sha kimningizdir ko'nglingizga nima qilgan payt, o'shanga chiqadi u narsa. O'shanga chiqadi. Biz bilan o'rtoqlashing aka. To'g'ri, aytamiz mayli. It bilan eshak davrasida bo'ldim sherik. It itligini qildi g'irillab, eshak beyoqim ovoz chiqardi hangrab, Robbim, ularni menga qilma sherik. Ular sher dardini qaydan bilsin mendek. Qoyib. Aka, bor ekanki, mana shu she'rlaringizdan davom eting, umma ijod qilishdan aslo charchamang deb qolamiz. Shoirlik bu har kimga berilmaydigan bir tuyg'u, bir Allohning ne'mati hisoblanib qoladi. To'g'ri, shoir bo'lish o'zi bir qiyin. Har kim ham kechalari mijja qoqmay ijod qilish har kimga emas. Uni ham bir yengillik tarafi bor, bir og'irlik tarafi bor. Sizga mana shu ijod qilishda, mana shu she'r yozishda kimlar ko'makdosh? Oila a'zolaringizdan, suyukli yoringiz, ota-onangiz, opa-singillaringiz sizga ko'makdosh bo'lyaptimi yoki yetarli sharoitlarni sizga ular yaratib berishyaptimi? Endi to'g'ri, hammamizda farzand bor. Gohida ilhom kelgan payti farzandlarimizni injiqliklarini ko'tarishimizga yoki ko'tara olmasligimizga sabab bo'ladi. Shunga hozir sizni ijod qilishingizga kimlar yaqindan yordam beryapti? Yaqindan yordam berayotgan ijod qilishimga hamma sharoitlarim Allohga shukr yaxshi. Qizim ko'pincha yordam beradi. Qizimga o'sha bir ishlarim tushsa, shuni aytsam, qizim shu nimalarni yoddan qilib aytib turadi. Masalan, kamchiliklarni bilmasa, fikr olaman, yo'lmasa o'zimni oilamdan bir nimadan bir o'qib beraman, bir joylari agar o'xshamasa, mana beri o'xshamay qolganda bitta so'zi, boshqa so'z quysangizchi deb fikr beradi. Shular, shulardan mana o'zimni kelinimdan bitta she'rimni oxirini tugatishga bitta ikkita fikrlab yegan, fikrlari yo'qgani uchun yozganman. Shular ishqil ijodimga shu befarq emas ular ham. Keyin Laz aka, qarang-da, ko'p xonandalar buyurtma asosida shoirlarga
şiir yazdırışadı. Siz ham kelajakda xudo xolasa buyurtma asosida şiir yozishga harakat qilasizmi yoki faqat o'zingiz yo'nalishingizda ketasizmi? Yo'q, mayli, shu buyurtma bo'lsa, nima qilsa şiirlarimiz xalqqa manzur bo'lsa yozamiz. O elga ham yozamiz, o'sha shoir odam hammasini qilish kerak. El uchun ham, xalq uchun ham, o'z uchun ham, ha? O'z uchun ham mehnat qilish kerak deb o'ylayman. İki tomonda ham o'sha yozish kerak, o'sha ko'nglinikini aks ettirib yurish kerak. Faqat ticaretga emas, o'sha ko'nglinikini ham xalqqa yetkazib, yaxshi yerda yozib berish kerak. Ham demak, ma'naviyat o'sish kerak bu jamiyatga. O'z qanchalik bizlar hozir ma'naviyat birinchi o'ringa-da o'zimizga. Bu qanchalik ma'naviyat yuksalish bo'lsa, o'sha xalqning nimasi u yuksalib boradi unga. Mana shu narsalarga ham e'tibor berish kerak. Faqat biznes emas, u masalan tijorat emas, unisini ham bajarish kerak. Har ikkisini ham qilish kerak shoir. Ana shungagina shoir o'zini ustidagi nimasini oqlagan bo'ladi, o'ylayman. Dar haqiqat, haqiqatan shoirning maqsadi bitta xalqqa haqiqiy ma'naviyat urug'ini sochish. To'g'rimi? Lekin albatta ma'naviyat urug'ini sochish bilan birgalikda xonandalardan tushgan buyurtmani ham bemalol qabul qilish kerak. Qabul qilish kerak. Uni ham bajarish kerak, xalqqa ham yaxshi she'rlardan chiqarib turish kerak. Xalq o'shandan ma'naviy oziq olish kerak. Siz ko'ryapman, hamma she'rlaringiz insonga ma'naviyat beradigan, ma'rifat beradigan she'rlar yozgansiz. Ana shu she'rlaringiz ichida ota-onalar haqidagi she'rlaringiz bor, adashmasam. Sizning kompozitsiyangizda. Abdulaziz aka, mana she'r yozganingizda birinchi bo'lib kimga o'xshatasiz she'ringizni? She'rimni birinchi bo'lib oila a'zolarimga ko'rsataman. Birinchi bu oila a'zolari. Oila a'zolarimga ko'rsataman. Keyin u vaqt topgan paytim, masalan 4 kun, 5 kun yo baraptaga otamniki shu qishlog'imiz o'zigada o'tib olgan paytda o'qib beraman. Nima fikr berasizlar deyman. Ular aytadiki, yaxshi bo'ladi. Hay, undan ham kuchliroq yozishga harakat qil deyishadi. Undan ham yaxshiroq. Ko'proq kitob o'qi, ko'proq harakat qil deyishadi, to'g'rimi? Bo'lmasa, ota-ona haqidagi she'ringiz bor, albatta. Buni ham bizga o'qib berasiz. Agar iloji bo'lsa, biz sizdan kutib qolamiz. Ota-ona, omading kelganda, baxting kulganda, qo'lingda davlating bo'lganda, eng avval otang duosini olgin, eng avval onang rizosini olgin. Bu dunyo nimadir o'tkinchidirlar, bu dunyo nimadir yolg'onchidirlar. Keyin nadomat qilmagil foydasiz derlar. Eng avval otang duosini olgin, eng avval onang rizosini olgin. El ishra bo'lay desang aziz, bugun hamma ishingni qo'y el aziz. Eng avval otang duosini olgin, eng avval onang rizosini olgin. Har birimizga, har bir farzandlarga ota-onasini duosini olish va ularning roziligini olish nasib qilaversin deymiz. Lazjon aka, taassurotlar va eng yaxshi niyatlar hali-hali oldinda sizda. Ijod qilishdan, umuman harakatdan charchamasligingizni xohlab qolamiz. Mana biz ham sizga yaqindan yordam beramiz. Xudo xolasa, mana shu she'rlaringiz ommaga kengroq tarqalish uchun. Chunki shoir qalam tebratgan vaqtida unda maqsad bo'ladi. Shunday. Sizni asosiy maqsadingiz nima? Asosiy maqsadim elga mana shu boya aytganimdek ma'naviyat ulashish. Keyin bu shu vaqt topganimizda siz aytgandek mana zakaz bo'lgandan keyin unga ham ro'zg'or uchun harakat qilamiz. Harakat qilamiz. Harakat qilamiz. Bizlar faqat shoirlik emas, bizlarda boshqa savdo ishlarimiz ham bor aytganimizda, uni ham birga olib borishga harakat qilamiz. Hammasini bir vaqtga shu Alloh bergan umrga, rizqiga davr, shuni bir joy bir xil olib borishga harakat qilamiz inshaalloh. Qiyinchilik tug'dirmayaptimi hozirgi kunga qadar? Yo'q, yo'q, hozirga qadar qiyinchilik tug'dirgan yo'q. Qarang, Laziz aka, har bir shoir birinchi she'r yozgan vaqtida she'r yozib, takomillashib ketgandan keyin albatta o'z yurtini, o'z qishlog'ini, nomini ulug'lab she'r yozadi. Sizda ham shunaqa bormi? Yozdingizmi? Yo'q, hali o'zimizni kitob nimasiga atab hali
Şiir yozdurganım yok, indi niyetim bor. Hıda kalası kilgüsü. Anımalaya yozam. Çünkü bana koya verdiniz, niyet borudu. Bana bir kıl düzlerden uçturamız davrasıya. Nema hake iş hoklaysa diyeyim anı da. Bir kıl ayet adı, mesela muhabbet hakkı ya, ya dünya hakkı ya dedi. Şimdi odam fikirleydi de ki, ilkom kilalı yozamız. Şimdi bana bir türkü siz bildiniz. Bana niyet bor dediyken, türkü verdiniz. Şimdi nasıl bülse inşallah, bu kitabımız hakkı gel. Bir şiir yazıp çoğuramız. Çünkü bu yurtta yaşayotganımız. Şimdi. Bu yurtta farzantı bu genimiz için. Şu yurtta icat kılıyotken şair için elbette uz yurtunu matk edip yazış gerek elbette. Doğru mu? Şimdi. Bu sizge elbette türkü buladı. Huda olasa yakın günlerde ana şu şiirizde yazasız ve menge o şu yazıp aytıp menge taşıbiraz. Huda olasa. Bütün halka, bütün yakınlarga ana şu şiirlerimizde ulaşamız huda olasa. Şairlik kılıç ve tadbirkorlik kılıç ortasında katta tafovut var. Lekin mana şu şair buldiyiz. Mana huda olasa katta şair buluş niyettasız. Bunga biz tilakdoshmiz. Lekin mana şu farzandlaringiz orasida şair buluşunu xohlaysizmi? Eğer Allah bersa, menga qarshiligim yo'q mana. Çünkü o'zini nimasi har bir inson o'zini yo'nalishini va topish kerak. Mm-hmm. Hayotga, shu jamiyatga kim bo'lsa ham, kelajakka bir iyiliga, oilasiga manfaat yetotgan inson bo'lsa bo'ldi, mana uni qarshiligim yo'q uni. Shoir bo'ladimi? Masalan, tadbirkor bo'ladimi? Masalan, elga manfaat keltirgan, o'zi oilasiga manfaat keltirgan yaxshi inson bo'lishini istayman men. Qaysi farzandlaringizda o'sha sizda o'tgan qobiliyat o'tgan? Sizdan qobiliyat qaysi farzandlaringizda o'tgan? Shu ikkinchi farzandimga yoki qiziqishi bor, shu she'r yozishga qiziqishi bor. Unga hozir baribir endi shoir shoirni tushunadi, ish, to'g'rimi? Imkoniyat yaratib beryapsiz. Uni ijod qilishi ham qarshiligim yo'q uni. O'zi agar xohlab ichsa, kelajakka agar shuni yo'nalishiga ketsa, qarshiligim yo'q. Uni hali u yosh va hali maktabga o'quvchisi. Hali maktabda ishga u hayot so'qmoqlaridan o'tish kerak. Shuning uchun qarshiligim yo'q. U shoir bo'lsami, doktor bo'ladimi, o'qituvchi bo'lam, elga manfaat yetotgan inson bo'lish kerak birinchi o'ringa. Haqiqatan to'ppa-to'g'ri. Ben suhbatlaşkanımda, bir dostumuz buna suhbatlaşkanımda, ana şimdi yaş, şair, icatkarlarını Tugarak'a var, Çırakçı'da bir dostumuz var, Aybik Çansın öyle dostumuz. Ana şu dostumuzun, kuddu bana Çırakçı tümanında icat kıladırken, bence şairlerini, şiirlerini toplam kılıp kitabını çıkarışken de. Kitap tümanında hem, siz hiç kızık görmediniz mi? Bari mesela, o'sha yoshlar markaziga borib yoki o'sha madaniyat markazlariga borib qiziqib ko'rmadingizmi? O'zingiz she'rlaringizni hech ham taqdim etmadingizmi? O'zimni she'rlarimni o'sha birinchi birdanga hal nima qildim? O'sha kitob nima qilgandan keyin sal Toshkentga bo'lganga muammo bo'lgandan keyin o'sha hali ishlash kerak bir xillarimni to'liqda bir katta kitobga ham ko'p she'r kerak. Shuning uchun vaqt kerak degandan keyin bak hali chiqarishga nima qilmadim. Endi yana bir suhbat qilamanda, o'sha ozroq she'rlarim va to'rtliklarimni niyatim bor endi. Ularni shuni ko'rganman, endi ko'rdim. Masalan, Kitob tumanida ham sizga o'xshagan ijodkorlar ko'p. Bor. To'g'ri. Ana shu Chiroqchi tumanidagi ijodkorlarni hammasini ijod namunalarini, masalan, sizdan ikkita chiroyli zo'r she'r olishadi. O'zingiz saylanma she'rlaringizni sizdan ruxsat qilib olishadi va boshqandan olishadi, undan olishadi, bundan olishadi va ular hamma shoirlarning she'rlarini jamlab, bitta qilib, kitob qilib taqdim etishadi xalqqa. Siz ham o'sha narsani qiziqib,
o'zingizni tumaningizdagi yoshlar markaziga borib hech bir qadam qo'ydingizmi? Yo'q, unga hali nima qilganim yo'q. Demakki, bu hozir suhbatimiz bejizga suhbat bo'lmayotganidan dalolat. Bu biz sizga ozgina turtki beryapmiz. Sizga harakat qilishga va yana undashga, she'ringiz yanada rivojlanishga bir ko'makdosh bo'layotganimizdan biz xursandmiz. Shoir faqat yozgani bilan shoir bo'lib qolmaydi. Uni she'rlarini o'zidan boshqa hech kim eshitmasa, oila a'zolaridan boshqa hech kim eshitmasa, u oddiygina shoir hisoblanib qolaveradi. To'g'rimi? Mahalliy shoir bor, lekin dunyo ko'rgan shoir bor. Shunday. Siz biz xohlardik, siz mahalliy shoir bo'lmang. Siz dunyo ko'radigan shoir. Shunday. Kimlar bilan aloqa qilganingizda, masalan, men sizga albatta yana bir chiroyli tavsiyalarni berishga harakat qilaman. O'zingizga o'xshagan ijodkorlar bilan ijodiy hamkorlikda ishlayapsizmi, yo'qmi o'zi? Endi nasib bo'lsa, hali ba bosqich birinchi va nima yalib. Birinchi bosqichdasiz. Ha, hali ular bilan ijodkorlar bilan hali ko'p nima qilib suhbat davrasiga borganim yo'q. Hali ijodiy muloqot qilganim yo'q. Endi nasib bo'lsa, endi shoirlar bilan shu bir ikkita tanishib, nima qilib muloqot qilish niyati bor. Endi siz o'zingiz yo'l-yo'roq nima qilsangiz, shoirlar bilan xudo xolasa, men qo'ldan kelgancha sizga yordam qilishga harakat qilaman. Mana bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlarga o'zingizni shaxsiy raqamlaringizni aytib yuborishingiz kerak. 93lik 260 2181. Ikkinchisi 93lik 890 81 86. Mana shu raqamlar Laziz shoirni raqamlari hisoblanib qoladi. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Keyin telefon orqali suhbatlashganimda men siz bilan gaplashdim. Menga ham YouTube kanali ochib bering dedingiz. Albatta, mana shu YouTube kanalini ochganingiz, men sizga ochib beraman. Bugun hozir ochib berib, o'sha yaxshi bir amalni, yaxshi bir izgulikni sizga qilaman. Ana shu o'zingizni yangi yozilgan she'rlaringizni o'sha YouTube kanalda qo'yavering. Chunki sekin astalik bilan sizni she'rlaringiz, sizni chiroyli ma'noli she'rlaringiz boshqalar ham eshitsin, boshqalar ham ko'rsin, hamma sizni yozilgan she'rlaringizdan bahramand bo'lsin. Laziz aka, kayfiyatlaringiz, sizni kayfiyatingizni tushirib qo'ymadingmi? Yo'q, rahmat kelganlaringiz uchun sizlarga ham. Kayfiyatim a'lo, sizlardan ham ancha ijodiy muloqot qilib, ancha qanaqa nimalar fikr almashgan, masalan, ijodga yaqin bo'lgan insonlar bilan ijodiy suhbat qursa, odamni yanada tafakkur oshadi deyishadi. Shunday. Tafakkur o'sha o'zingizni tushungan inson bilan muloqot qilsangiz, mazza qilasiz. Mana jamiyatga hamma narsani miyani fikrlash qobiliyati hammaga har xilda. Ya'ni jamiyatga nazar fikrlash tiran insonlar bilan muloqot qilsangiz, ko'nglingiz quvnaydi. Boshqacha bo'lasiz-da. Oddiy insonlar bilan to'g'ri oddiyroq suhbatlashasiz. Har xil inson, lekin mana fikrlash keng, tafakkuri keng, dunyo qarashi keng insonlarni muloqot qilsangiz, o'zingizga bir boshqacha yuksalish olasiz narsani. Haqiqiy sezasiz qilar bu narsani. Uy his qilasiz o'sha narsani. Undan qandaydir nimandir yangilik olasiz. Fikr almashasiz. Haqiqatdan-da, yaxshi bilan yursang, yaxshi degan nom olasan deyishadi. Siz haqiqatan ijodkorlar bilan ko'proq ijodiy ko'prik o'rnating. Siz hozir o'zingiz yolg'izsiz-ku. Lekin u yerda siz boshqa tumanlarda, boshqa viloyatlarda xuddi sizga o'xshagan zo'r qalam o'tkir yigitlar bor. Ular bilan ijod almashsangiz, ulardan she'rni oqi qorasin bilan maslahat qilsangiz, ular bilan she'rlaringizni o'rtoqlashsangiz, ular bilan gaplashsangiz, sizga ancha yutuq bo'ladi. Ancha bir katta o'zingizga manba olasiz. Albatta, biz sizga yanada chiroyli ijod qilish va yuksalish yor bo'lishini chin ko'ngildan xohlab qolamiz. Abdulaziz aka, biz sizni Abdulaziz deymiz, Laziz deymiz. Muhimi xalqda aziz bo'lishingizni xohlab qolamiz. Rahmat. Bizni kuzatayotganlarga, bizni tomosha qilayotganlarga o'zingizni mualliflik she'rlaringizdagi eng
saralangan she'rlaringizni bitta chiroyli qilib aytsangiz. Albatta, men sizga bu she'ringiz yaxshi, bu she'ringiz yomon deya olmayman. Bu sizni asaringiz, bu sizni farzandlaringiz hisoblanib qoladi. To'g'rimi? Uni siz hech qaysini yaxshi, yomon deb ajrata olmaysiz. To'g'ri. To'ppa-to'g'ri adashmasam. Siz ana shu she'rlaringiz ichidagi eng saylanmasini deyapman. Ana shu saylanmasin bilan yo'nishib to'g'ri gaplarsiz. She'rlarning hammasi ko'nglimga, o'zimga bu sizning ko'ngil mulkingiz. Ko'ngil mulki buni chiqaysini yomon deya olmayman. Qaysidir to'g'ri elga kuchliroq yetib borish mumkin qalbiga. Qaysidir o'z yer o'rtaxol yetib bor, lekin hammasi inson ko'ngil mulkida. Undan uni munisi yomon, munisi yaxshi deb ajrata olmaymiz. Ajrata olmaymiz. Ajrata olmaymiz. To'g'risida to'g'ri. Qaysidir xalqligi manzur kelishi mumkin. Manzur kelishi o'sha xalq ko'ngliga o'sha oziqa bo'lishi mumkin-da. O'sha shuning uchun aytaman-da, shu hammasi ko'nglingizning mulkida u. Undan voz kecholmaysiz. To'g'ri. Ijodingizga o'sha nima qilgan payiz qaysidir she'rlarni o'zingizga juda ma'naviyat kuchli chiqadi. Xalqqa ham kuchli yetib boradi. Lekin o'rta hol she'ram hammasi elga o'sha elni dardi bilan yo hayotni dardi bilan yozilgan bo'ladi. Haqiqatan. Endi biz sizga ko'plab ijodiy motivatsiya berib ketishga harakat qilamiz. Albatta hozirgi kunda mana o'z qishlog'ingiz haqida, o'z tumaningiz haqida she'r yozing dedik. Albatta yana bir xohlab qolamiz. O'qituvchilik kasblari haqida ham she'r yozishga sizga dalda beramiz. Yo yozganmisiz? Bitta to'rt qatorli she'rim bor o'quvchilar. To'rt qatorlik she'r. Yengilroq she'r. Ustozlar sizlarga ta'zim. Ilmiz yo tarqatdingiz aziz muallim, bizlarga berdingiz hayotda ta'lim. Rahmat ustoz, aziz muallim. Rahmat, salomat bo'ling. Endi azizlarimiz, siz Alisher Ahmedov YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Darhaqiqat, bugun biz Qashqadaryo viloyati Kitob tumani qaysi qishloq lazaki? Ochamayli qishloq. Ochamayli qishloq mahallasi. Nurafshon mahallasi Laziz shoirning xonadonlariga kelib, dildan suhbat qurmoqdamiz. Albatta, suhbatimiz sizga manzur bo'lyapti degan umiddamiz. Bizni kuzatayotganlarga shuni aytamiz. Sizda ham ijod bor, sizda ham san'at bor. Lekin ana shu san'at san'atligicha uyingizda qolib ketmasin. Ushbu san'atni ommaga tarqatish kerak, ommaga ko'rsatish kerak. Chunki hozirgi kunda YouTube tarmoqlari, internet tarmoqlari birinchi o'rinda rivojlangan, IT sohasi rivojlanib ketgan. Unda siz ham biz bilan birgalikda, hamnafaslikda ijod qiling. Biz bilan hamkorlikda ishlang. Bizni ham kuzatayotganlarga, bizni ham tomosha qilayotganlarga shuni aytib qolamizki, faqatgina to'xtalib qolish, harakatdan cheklanib qolish bu ijodkor uchun eng mutqishlik oxirgi bekat hisoblanib qoladi. Biz bilan muloqotda bo'lasiz, biz bilan aloqaga chiqasiz. Biz xuddi Laziz shoirning xonadonlariga borgani kabi sizni ham xonadoningizga boramiz va ijod namunalaringizni o'zgalarga taronim etib qolamiz. Lazzaga o'zingizni eng chiroyli she'ringiz desam xato qilishim mumkin, lekin suhbatimiz so'ngida saylanma she'rlaringizdan chiroylisini bir aytib bersangiz. Hozir endi o'zimizga mana shu fasl yoz bo'lgani uchun yoz haqida bitta she'rimni o'qib beraman. Marhamat. Yoz keldi jo'ralar, oh qanday mazasoz, qaldirg'och uyimga mehmon bo'ldi faqat yoz. Tog'larda yayraydi kiyik bolasi, qirlarda o'ynaydi qishloq bolasi, soylardan oqadi suvlar shildirab, bog'larda pishib yetildi mevalar sarasi, qushlarning jarangdor yangrar ovozi, savoyi bulbulning sho'x shodon sozi, ko'nglim bu navodan yayradi bir oz, xush ovoz tabiatning go'zal fasli yoz. Rahmat aka. Yozni taronim etgan she'ringiz uchun sizga ulkan tashakkur aytib qolamiz. Bizni tomosha qilayotgan, sizni tomosha qilayotgan yaqinlarga, do'stlarga, xullas hammaga, o'zbek xalqiga, boshqa yurtdoshlarimizga, qadrdonlarimizga, qardoshlarimizga o'zingizning yaxshi niyatlaringizni bildirishingizni kuzatib qolamiz.
İlohim yurtimiz tinch, omon bo'lsin. Hammamizni Alloh panohida asrasin. Musofirga yurtganlarni ham Alloh o'zi asrab, rizqi umriga hammaga baraka bersin. İşlariga hammani yaxshi niyatlar qilgan ishlariga omad yor bo'lsin. Shu ijod qilib mana shu harakatda niyat qilgan edi, shu ijodimizni ham bizni yuksalish uchun shu muxlislarimizga shu e'tibor bilan qarashini so'raymiz. Hammamizga omad doim yor bo'lsin, baxt, omad, sog'lik, tinchlik doim hamroq bo'lsin. Ey rahmat, yaxshi niyatlaringiz o'zingizga ham hamroq bo'lsin, Lazizjon akamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Siz Alisher Ahmedov YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Albatta, bugungi manzilimiz Laziz shoirning xonadonlari bo'ldi. Balki keyingi manzil sizni oilangiz, sizni xonadoningiz bo'lishi mumkin. Unda bizni kuzatayotganlarga hamisha sog'lik, salomatlik yor bo'lsin. Bilib qo'ying, Alisher Ahmedov YouTube kanali hamisha odamlar orasidadir.